Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Voy bolam, senga nima bo'ldi? Voy xudoim, ko'zingni och nasiba. Nega qarab turibsizlar? Ko'tarishib yuborsalaringchi. Nozim aka ham, farzinisi aya ham nasibaning gaplaridan so'ng muz terga tushib, shumshaygancha bir-birlariga qarab qolishgandi. Qudaning chaqirig'i ularni sergak tortirdi. Darrov nasibani ko'tarishib, ichkariga olib kirishdi. Suv sepib o'ziga keltirishdi. Lekin ko'zlari ochiq bo'lsa-da, Nasiba bemajol edi. Qizim, so'radi Nozim aka hanuz o'zini yig'idan to'xtata olmay. Kim sizning yoningizga kirdi? Nimaga kiradi? Nasiba bir muddat ko'zlarini yumib oldi. Nodirning o'limi haqidagi xabar uni ham butkul xushdan og'dira yozgandi. O'rtog'i tosh temir kirdi, deya oldi zo'rg'a, hanuz ko'zlarini ochmay. Zo'rlamoqchi bo'ldi. Endi nima qilaman, oyijon? Bu ko'rguliklarga qanday chidayman? Nima? Hali shunaqami? Nozim aka kutilmaganda dast o'rnidan turdi. Hali o'sha mishiq shunday qildimi? Onasi, tur, ketamiz. O'g'limni o'sha o'ldirgan. Ha, o'sha o'ldirgan. Hoziroq topaman Umarazni. Quda, kechiringlar. Sizlarning oldingizda yana ayibli bo'lib qoldik. Lekin bizni ham to'g'ri tushuning. Bittagina o'g'limdan ayrilib o'tiribman. Er-xotin qanday kelgan bo'lsa, shunday shiddat bilan hovlini tark etdi. Ular chiqib ketgandan keyingina nafosat ayasal o'ziga kelib, dod degancha qizini mahkam quchoqlab oldi. "Ve Furqat, senga bir xabar olib keldim." Nodir darvozadan kirar-kirmas o'y surib o'tirgan Furqatning yelkasiga shapatiladi. "Qanaqa xabar?" hayron bo'ldi Furqat. "O'sha jigaringdan urgan Nasibaning erini o'ldirib ketishibdi. Sen qayerdan bila qolding?" "Bir og'aynim o'shalarning mahallasida turardi. Bugun gap topib kepti. Aytishcha Nasibaning o'zi o'ldirganmish. Qanday qilib o'ldiradi? O'ylab gapiryapsanmi? Nasibaning qo'lidan odam o'ldirish kelmaydi." "Nimaga tushunmaysan? Kuyov to'rayam bizga o'xshab, ana mundaqa edi ekan. Ko'proq berib o'ldirib qo'ygan bo'lishi mumkin deyshyapti." "Bo'lishi mumkin emas. Demak, o'libdi." "Hada." Furqat beixtiyor jilmaydi. Qo'lini fotihaga tortib qo'ygach, yana davom etdi. "Erkak chiqmabdi degin. Mayli, Xudo rahmat qilsin u yigitni. Lekin bu mening foydamga, eshityapsanmi, Nodir? Men yutdim." "Nima? Hali ham uylanish niyating bormi?" birdan jiddiy tortib so'radi Nodir. "Bor, bo'lganda ham. Ey, jinnimisan? Erdan chiqqan juvonga ya? Eshitganlar nima deydi?" "Adang eshitsa, menga baribir," dedi Furqat qo'llari bilan so'rini qattiq mushtlab. "Kim nima desa deyaversin. Adamdan bo'lsa xavotir olma. O'zi ham kelin tanlayverib ja qiynalib ketgandi." "G'irt jinni ekansan," qo'l siltadi Nodir. "Shunday boyvachcha yigit, qayoqdagi qalang'i qasang'ini deb ovozingni o'chir, o'g'il bola." To'satdan Nodirning yelkasidan oldi Furqat. "Sen kim bo'lding menga aql o'rgatib? Men bo'lmasam, hozirgi kekkayib yurishlaring qayoqda edi?" "Senga yaxshi bo'lsin dedim-da, o'rtoq. Buncha jahling chiqmasa, men haqimda qayg'urmay qo'ya qol. Undan ko'ra men nima desam shuni qilib indamay yuraver." "Xo'p, xo'p, komandir." Nodir majburan kulib o'rtadagi sovuqchilikni yumshatishga intilardi. "Qani, buyuring. Uchrashuvga men bilan birga borasan." "Qanaqa uchrashuv? Qanaqa bo'lardi? Hoziroq borib Nasibani uydan chaqiramiz. Sen chaqirib kelasan." "Yo'q, o'rtoq, bu gapingga qo'shila olmayman." "Yana gap qaytaryapsanmi? Sen tushungin, hozir Nasibang azaliy, eri o'lgan har qalay. Qo'ni qo'shnilarning oldida sen bilan sira uchrasha olmaydi. Hech bo'lmasa bir oycha kutmasang bo'lmaydi." "Ha, ya, kallam qursin," peshonasiga mushtladi Furqat. "Gaping to'g'ri, hozir borib bo'lmaydi. Bo'pti, bir oycha kutaylik. Ungacha o'zini sal bosib oladi." Furqat kulimsirab Nodirni ichkariga boshladi. Hashpash deguncha oradan bir yarim oy o'tib ketdi. Nasiba aza kunigina onasi bilan birga Nodirlarnikiga borib keldi xolos. Yurak oldirib qo'ygandi. O'sha yerda ham xuddi orqasidan tosh temir kelib quchoqlab oladiganday xavfsirab yurdi. Kechki payt esa qaynona qaynotasining zor yig'lab yalinishlariga qaramay yana uyiga jo'nadi. "Bu nimasi yana?" Nasiba dugonasi Latofatning Furqat to'g'risidagi xabarini eshitib titrab ketdi. "Nega keldikin? Nima ishi bor menda? Shundoq ham yuragimga qil sig'maydi." Uf! Uning yuragi bezovta urar, tizzalari betinim qaltirardi. Ayniqsa mashinasiga suyangancha jilmayib turgan Furqatga ko'zi tushganda peshonasida marjon-marjon ter quyilib keldi. Yaqinlashib kelarkan
furqatga bildirmaygina nazar tashlab oldi. Ancha ozib, ko'zlarining ostida negadir shishlar paydo bo'libdi. Kasal pasal bo'lganga o'xshaydi, ko'nglidan o'tkazdi Nasiba. Nahotki meni deb, tag'in kim biladi, ish qilib bu kishi ham nashavandlikka berilmagan bo'lsin-da, berilib ko'rsin-chi. Nasiba furqatning yonida turgan yigitni tanimasa-da, unga ham alohida salom berdi. Ering o'tib qopti deb eshitdim, dedi Furqat ehtiyotkorlik bilan. Yaxshi ish bo'lmabdi. Shuni deb ko'ngil so'ragani keldingizmi? Sen avvalgidan ham go'zallashibsan, Nasi. Furqat Nasibaning savoliga javob berish o'rniga qizga qattiqroq tikildi. Siz bo'lsangiz ozibsiz. Seni deb kasalga chalindim-da. Meni deb, men kim bo'libmanki sizda yigitni kasal bo'lishga majbur qilsam? Sen xurulqosan. Asta sekinlik bilan xushomad qila boshladi Furqat. Bu orada Nodir kulimsirab, boshini chayqagancha Furqatni bir turtib qo'ydi-yu, do'konga kirishni bahona qilib ularni yolg'iz qoldirdi. U ketgani hamon o Furqat qizni qorong'iroq yerga tortdi. Nasiba beixtiyor dimog'ida nasha hidini tuyib, Furqatni o'zidan itarib yubordi. Hali siz ham nasha chekasizmi? Nimalar deyapsan? Qanaqa nasha? O'zini oqlay boshladi Furqat. Jinni bo'lganmisan? Ana, hidi kelyapti. Sen nashaning hidini qayerdan bilasan? Bilaman-da. Xo'p, qayerdan bilasan? Sizga nima? O'sha la'nati Nodir ham. Ha, gap bu yoqda degin. To'g'ri, men ham bir ikki marta tatib ko'rdim. Lekin buning sabablari bor. Sen boshqasiga tegib ketding. Dunyo ko'zimga tor ko'ringandan keyin majbur bo'ldim. Axir men ham o'zimni qandaydir yo'l bilan ovutishim kerak-ku. Nasha bilan nima qipti? Alkashga o'xshab vino ichib yurmayman-ku. Bilmadim. Bu yog'ini o'zingiz bilasiz, Furqat aka. Men bunaqangi narsalarni tushunavermayman. Nasiba shu gaplardan keyin qovog'ini ochib Furqatga kulimsiradi. O'z aybi esiga tushdi. Men erdan chiqqanman, siz esa jinni bo'lma, Nasi. Men hammasini eshitdim. Hali ham bokira ekansan. Menga shuning o'zi yetib ortadi. Menga turmushga chiqmasang bo'lmaydi. Qaysi yuz bilan, Furqat aka? O'rtamizdagi shuncha gap-so'zlardan keyin ishonqiraman yigitning ko'zlariga boqdi Nasiba. Axir men sizni qattiq ranjitganman. Uning ahamiyati yo'q. Allaqachon jahlimdan tushganman. Biroz kutaylik, anavi azalaring sal eskirsin. Albatta sovchilarni jo'nataman. Nasiba ikki oyni ham bir amallab o'tkazdi. Nihoyat kunlarning birida Furqat sovchilar borayotganini aytib qoldi. Qiz o'zida yo'q xursand edi. Garchi hech kimga sir boy bermasa-da, ich-ichini hijron azobi o'rtab borayotganini his qilardi. Nasiba sovchilar keladigan kuni ertalab hovliga chiqdi. Yoz bo'lgani uchunmi, halitdan kun qizdira boshlabdi. Derazani ochib yubordi. Yuzlariga shu zahoti issiq shapada urildi. Yana derazani yopib, hovliga chiqdi. Nafosat aya allaqachon pishir kuydirga tushib ketibdi. Qozon tepasida kuymalanib yurgan onasini ko'rib, Nasibaning yuragi to'lib ketdi. Darrov bo'yniga fartugini taqib, Nafosat ayaning yoniga kirdi. Yo'q qizim, sen yaxshisi hovlilarni tozalab turgin. Uning qo'lidan kapkirni olib qo'ydi Nafosat aya. O'zing bilasan, keladiganlar boylarning odamlari, tag'in kulib yurishmasin. Hali zamon xolang ham kelib qolsa ajabmas. Onasi aytganidek, oradan yarim soatlar o'tib-o'tmay, ozg'ingina soch taqimini o'pgan, oq sariq, lekin gapdongina xolasi Naima opa bolalari bilan kirib-kelib qoldi. Yana sal o'tib Nasibaning dugonasi Latofat kelib, qo'lidan supurgini oldi. Qo'shnilar chiqdi. Nasibalarning hovlisi to'yxona tusini oldi hisob. Hammalari birgalashib, kechgacha somsamidi, qatlamamidi, pirogmidi, xullas bir-biridan mazali taomlar pishirishdi. Nihoyat kun shomga yaqinlashib, qo'shnilar tarqaldi. Hovlida Latofatu, Naima opa-yu ona bolalar qolishdi. Hammalarining yuraklari taka-puka. Chunki keladigan sovchilar kichkina odamlar emas. Nasiba aytmoqchi, kuyov bo'lmishning otasi katta bir savdo kompaniyasining xo'jayini. Mustaqillik ajoyib ekanda opa, dedi kulib Naima opa. Epini topsangiz boyib ketishingiz hech gap emas. Mana, mening o'zimni oling. Yurardim maktabning arzimagan oyligiga qarab. Bore dedim u bozorga chiqib ketdim. Xudoga shukr, kam bo'lganim yo'q. Sog'lig'ini vaqtida to'lab tursangiz, hech kim mushugingizni pisht emas ekan. Nafosat aya qo'l siltab qo'ydi. Hammasi bir gur. Epini topsa aldayman, yulaman deydi. Shu payt ko'chada mashina signal berib, kimlarningdir g'ong'ir-g'ong'ir ovozi eshitilgandek bo'ldi. Kelishdi.
dedi Naima opa hovliqib o'rnidan turar ekan. Nasiba, yugur, xonanga kirib tur, uyat bo'ladi. Nafosat aya qizini turtib ichkariga undadi. Men chaqirganimda choy damlab olib chiqasan. Dudumimiz shunaqa bilasan-ku. Nasiba chopgancha xonasiga kirib ketdi. Opa singillar esa mehmonlarni kutib olish ilinjida darvoza tomon yurishdi. Ular hali darvozani ochib ulgurmasdan ichkariga televizor, video magnitofon, muzlatkich ko'targan bir necha yigitlar kirib kelishdi. Nafosat aya hayron bo'lib ularning ortidan qaradi. Kennoya joyni ko'rsating, qayerga qo'yaylik? Hovlining o'rtasiga borganda yigitlardan biri Nafosat ayaga yuzlandi. Iltimos, tezroq ayta qoling, qo'llarimiz uzilib tushay deyapti. Voy, ana ayvonga qo'ya qolinglar. Bu orada hovliga bo'ynidan bilagigacha tillaga burkangan ikki nafar ayol qo'llaridagi pishiriq to'la to'g'ralar bilan qadam qo'yishdi. Ayollardan biri kira solib, hovlini zimdan kuzata boshladi. U yoq, bu yoqni tekshirib ko'rgach, beixtiyor lab burib sherigini turtib qo'ydi. Lekin bu holatni uy egalari sezishmadi. Aksincha, sovchi ayollarning atrofida girdi kapalak bo'lib, ichkariga yetaklash harakatiga tushishdi. Xush kepsizlar aylanaylar, ayollar so'riga to'shalgan baxmal ko'rpachalarga istamaygina o'tirib qolishgach, Nafosat aya ikki qo'lini ko'ksiga qo'ydi. Xushvaqt bo'ling, sovuqqina kulib qo'ydi, qoshlari qalin, semizligidan qovoqlarigacha shishib ketgan ayol. Oraga bir daqiqa jimlik cho'kdi. Uy egalari o'ziga bu qadar oro bergan mehmonlar oldida o'zlarini juda ojiz sezib, tillarini tishlayotgan bo'lsa, sovchilar chamasi tezroq bo'lg'usi kelinni ko'rish niyatida edilar. Bu holatni Naima opa sezib qoldi va opasini bildirmay turtib qo'ydi. Nafosat aya ham uning nima demoqchi ekanini payqadimi, darrov o'rnidan turib qizini chaqirdi. Nasiba, choy opke qizim. Ko'z ochib yumguncha hovlida patnisga choynak piyolalarni chiroyli qilib joylashtirib olgan Nasiba paydo bo'ldi. U boshiga ro'mol o'ragan, egnidagi furqat olib bergan chet el matosidan tikilgan ko'ylak lozim chiroyiga chiroy qo'shib yuborgan edi. Hayajondan lo'ppi yuzlari lov yonar, uzun kipriklari tinimsiz pirpirardi. Uni ko'rgandan keyin negadir sovchilarning baravariga chehralari ochildi. Nasibaga yer ostidan tikilisharkan bir-birlariga qarab jilmayib qo'yishdi. Shundan keyingina ayollardan biri Nafosat ayaga yuzlandi. "Egachi, indamay o'tirishimizni qarang-a," dedi Nasiba muloyimgina salom berib, oldilariga choyni qo'yib ketgach. "Men kuyov bo'lmishning ammasi Ramoman. Bu kishi xolalari Sarvinoxon. Endi o'zingizdan qolar gap yo'q. Jiyanimiz tushmagur Nasibaxonga ko'ngil qo'ygan ekan. Boshlaringizga ancha yomon ishlar tushibdi. Ishqilib, Xudo rahmat qilsin o'sha yigitni ham." Nafosat aya indamay bosh egdi. "Endi aybga buyurmaysiz. Furqatjon hali aytganimday, Nasibaxonga ko'ngil qo'ygan ekan. Taqdir bo'lsa bir-birlarini qovushtirib qo'ysak degan niyatda hovlingizga qulchilikka keldik aylanay egachi." "Voy, juda ham yaxshida aylanay." Ikkovlariga bir-bir tikilib jilmaydi Nafosat aya. "Taqdir shunaqa ekan, nima ham qilardik. Voy, qadamlaringizga hasanot. Yana bir marta xush kepsizlar." Qulluq Rano opa semiz gavdasini silkitib kuldi. "Endi men sizga aytsam, Furqatjonimiz shu haftaning o'zida Nasibaxonni to'y qilib olib ketmoqchi." Bu gapni eshitib opa singillar bir-birlariga bir muddat ma'noli tikilib qolishdi. "Axir, to'g'ri, men hammasidan xabardorman. Qarang, nima deyishni ham bilmay qoldim. Qizim bir marta turmush ko'rgan bo'lsa, keyin peyini yo'q egachi." Gapni kesti Sarvinoz opa qulog'idagi oltin isirg'asini asabiy ushlab qo'yarkan. "Biz hammasidan xabardormiz. Furqatjon hammasini aytgan. Nima deysiz? 2 yoshning baxtli bo'lishiga rozimisiz egachi?"